Assalomu alaykum. Super tur ko'rsatuvi yana sizlar bilan. Mana 16-tur uchrashuvlari ham o'z yakuniga yetdi. Xo'sh, turning qaysi vaziyatlari sizning yodingizda qoldi? Dinamoning OKMK ustidan amalga oshirgan comeback'i, bir kishi kam bo'lib qolgan Nasafning Qizilqum ustidan g'alabasi yoki mavsum boshida chempionlik missiyasi qo'yilgan Navbahor va Neftchining ochko tarqatishda davom etishi. Ekranga yaqinroq o'tirib oling. 16-chi turni sarhisob qilish vaqti keldi. Cherry Tiga 8 Pro Max. Bu uslub, texnologiyalar va dizaynning timsolidir. Ushbu model nafaqat xavfsiz haydash uchun barcha zarur xususiyatlarga ega bo'lgan ko'rkam avtomobildir. Superliga 16-turni ochib beruvchi o'yin Olmaliqdagi OKMK o'yingohida bo'lib o'tdi. Unda Bekobodning Metallurg jamoasi Farg'onaning Neftchi klubiga qarshi saf tortdi. Vaziyatlarga boy bahs yakunda nursiz durang bilan tugadi. Uchrashuvning birinchi bo'limi nisbatan nominal maqomdagi mezbonlar tomonida bo'ldi. 9-daqiqada Asadbek Sobirjonovning burchak zarbasini amalga oshirgandan so'ng mehmonlar darvozasi oldida birinchi xavfli vaziyat yuzaga keldi. 23-daqiqaga kelib esa Abrorbek Toshqo'ziyevning uzatmasini Aleksandr Kucherenko golga aylantira olmadi. 30-daqiqada Sobirjonovning o'zi qanotdan yorib kirib, kuchli zarba yo'lladi. Biroq zarbaga biroz aniqlik yetishmadi. Shundan so'ng ham Bekobodliklar hujum qilishdan to'xtamadi. Biroq yakuniy zarbaga kelganda aniq harakat qiladigan sovuqqon futbolchi topilmadi. Ikkinchi bo'limda Vitaliy Livchenko shogirdlari uyg'ongandek bo'ldi. Bellashuvdagi ilk aniq zarba esa 68-daqiqada Quvondiq Ruziyev tomonidan yo'llandi va bu Rahimjon Davronovga ortiqcha qiyinchilik tug'dirmadi. Bellashuvdagi eng xavfli vaziyat 83-daqiqada maydonchilar tomonidan yaratildi. Zaxiradan maydonga tushgan Shahzod Ubaydullayev Botir Alergashevning ustidan to'pni tashlab qo'yishga urindi, biroq posbon to'pni qaytardi. Qaytgan to'pni Sobirjonov darvoza tomon yo'lladi, lekin Ergashev yana bir o'z mahoratini ijro etib to'pni qaytardi. Uchrashuv yakuniga hakim bosh hakam To'rabek Suyunov mehmonlar a'zosi Sanjar Qodirqulovni qizil kartochka bilan jazoladi va maydondan chetlatdi. Bahsning yakunida yo'lbarslar hatto ochkosiz qolishga ham oz qoldi. 97-daqiqada jarohatdan tuzalib qaytgan Zabihullo O'rinboyev boshi bilan bergan zarbasini yana o'sha Botir Ergashev qiyinchilik bilan qaytardi. Shu tariqa jamoalar bir ochkodan bo'lishib oldi. O'tgan turda Dinamoni yutgan Neftchi bu turga kelib yana ochko tarqatishni boshladi. Avvalgi tur Jizzaxdan ochko bilan qaytgan Kolosovskiy shogirdlari bu safar ham kerakli va qimmatli ochkolarni jamg'arishda davom etdi. Turni boshlab bergan o'yinlarning birida Olimpik Toshkentdagi Jar stadionida Sug'diyonani qabul qildi. Bellashuv avvaldan ko'pchilik muxlislar va mutaxassislar nazdida ancha qiziqarli tarzda o'tishi taxmin qilinayotgan edi. Amalda bu taxminlar o'zini oqladi. Uchrashuvning ilk daqiqasidayoq mezbonlar xavfli vaziyat yaratishga muvaffaq bo'ldi. Sunnatilla Abdullajonovning jarima maydonchasidan bergan zarbasini jizzaxliklar posboni Muhammad Yusuf Sobirjonov ushlab oldi. 9-daqiqaga kelib jizzaxliklar standart vaziyatga ega bo'lishdi. Vladimir Yovovich yetkazib bergan to'pni himoyachilar qaytardi. Qaytgan to'pga birinchi bo'lib yetib kelgan Nodir Soyboyev kuchli zarba yo'lladi. Ammo mezbonlar posboni Edem Nemanov ajoyib seyf namoyish etdi. 15-daqiqaga kelib boyagina tilga olganimiz Nodir Soyboyev juda chiroyli pas orqali Umid Sultonovni birga bir vaziyatga chiqarib yubordi. Ammo Nemanov yana o'z o'rinda. Bahsning 29-daqiqasiga kelib Olimpiyachilar himoyachisi Shahzod Toirov to'pni yetkazib berishda qo'pol xatoga yo'l qo'ydi. Bu vaziyatdan Sardorbek Hoshimov unumli foydalanib ketishi mumkin edi. Ammo yana Olimpik posboni yaxshi harakat qilib to'pni qaytardi. Oradan 1 daqiqa ham o'tar-o'tmasdan hujum qilish navbati endi Olimpikka keldi. Sunnatilla Abdullajonovning yo'llagan zarbasi darvoza to'sib niga tegib qaytdi. Bahsning 39-daqiqasiga kelib Olimpik jarima zarbasi tepish imkoniyatiga ega bo'ldi. Farrux Muxtorovning yo'llagan zarbasi xavfli, ammo kuchsiz chiqdi. Shu sababli Muhammad Yusuf Sobirov bu zarbani bartaraf etishda qiyinchilikka uchramadi. Oradan biroz o'tib Stanislav Andreyevning burchakdan oshirgan to'pini Otabek Ahadov darvoza tomon yo'lladi. Biroq zarbaga yana aniqlik yetishmadi. Bellashuvning 63-daqiqasi o'tib borayotgan bir pallada Anvar Alijonov tezkor reydi orqali Sug'diyona himoyasini yorib o'tdi va to'pni jamoadoshi Sunnatilla Abdullajonovga uzatdi. Abdullajonovning zarbasi esa darvoza to'siniga tegib maydonni tark etdi. 63-daqiqaga kelib esa hisob ochildi. Yosh olimpiyachilarning himoyadagi palapartisliklaridan foydalangan Vladimir Yovovich to'pni ohista darvozaga joylab qo'ydi. Qayd etish joizki, Olimpik posboni Edem Nemanov mazkur vaziyatda to'pga chiqishda juda qo'pol xatoga yo'l qo'ydi. Bellashuv yakuniga qadar birgina Abdullajonovning o'zida ko'plab vaziyatlar yuzaga keldi, ammo shu kuni Muhammad Yusuf Sobirov umuman bexato harakat qildi. 90+8-daqiqada mazkur bellashuvdagi eng so'nggi vaziyat vujudga keldi. Mehmonlar himoyachisi Otabek Ahadov qarshi hujumga o'tib ketayotgan raqiblariga nisbatan faul ishlatdi va sariq kartochka bilan jazolandi. Olimpikning 22-raqamli markaziy himoyachisi Shahzod Toirov jarima zarbasini juda chiroyli ijro etdi, biroq yana o'sha Sobirov chiroyli seyf amalga oshirdi. Shu bilan jizzaxliklar navbatdagi 3 ochkoni o'z hisobiga yozdirib qo'ydi. Olimpik esa imkon qadar mavsumni chiroyli notada tugatishga va ligada jon saqlab qolishga harakatini davom ettiradi.
Superliga 16-turning shak shubhasiz eng qiziqarli va tomoshabob bahsi Samarqandda Dinamo va OKMK o'rtasida kechdi. O'yin avvalda ham har ikki taraf faqat va faqat g'alaba uchun maydonga chiqadigan kayfiyatda edilar. Bellashuv kutilgandek ancha qiziqarli va shiddatli tarzda boshlandi. O'yin oxirigacha ham mana shu shukuh aslo tark etmadi. Mazkur qarama-qarshilikdagi ilk xavfli vaziyat 4-daqiqaga kelib sodir bo'ldi. Mirjamol Qosimovning jarima maydonchasi ichiga yetkazib bergan to'pni samarqandliklar posboni Ravshanbek Yagudin urib yuborib xavfni bartaraf etdi. 16-daqiqaga kelib mehmonlar navbatdagi shturm hujum uyushtirdi va penalti ishlab oldi. Ulug'bek Abdullayev o'z jarima maydonchasi ichida raqibini to'xtatib qoldi va sariq kartochka ishladi. 11 metrlik nuqtadan esa Xurshid G'iyosov adashmadi va hisobni ochishga muvaffaq bo'ldi. 23-daqiqa o'tib borayotgan bir pallada OKMK himoyasida palapartishlik yuzaga keldi. Natijada samarqandliklarning 11-raqamli o'yinchisi Markos Keyk zarba yo'lladi, ammo to'p yo'l-yo'lakay himoyachilarga tegib maydonni tark etdi. Oradan 1 daqiqa ham o'tar-o'tmas Anvar Hojimirzayev to'pni jarima maydonchasi ichiga yetkazib berdi. To'pni qabul qilib olgan Humoyim Mirzo Eminov kuchli zarba berdi, biroq Valijon Rahimov o'z o'rnida. 32-daqiqaga kelib maydon markaziga yaqin zonada Dinamo o'yinchisi Francisco Ferreira to'pni raqibidan olib qo'ydi. Bir necha qadam tashlagandan so'ng esa uzoqdan zarba yo'lladi va gol kiritib hisobni tenglashtirdi. Birinchi bo'lim ana shu tarzda yakunlandi. Ikkinchi 45 daqiqalikning boshida olmaliqliklar yana 11 metrli jarima zarbasi tepish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Jarima maydonchasi ichida Francis Narx Xurshid G'iyosovni to'xtatib qoldi. Penaltidan esa Robin Sanchez unumli foydalandi. Oradan bir necha daqiqa o'tib Mirjamol Qosimov jarima zarbasidan juda xavfli va kuchli zarba yo'lladi, ammo Ravshanbek Yagudin qiyinchilik bilan bo'lsa-da vaziyatni bartaraf etdi. 68-daqiqaga kelib Anvar Hojimirzayev birga bir vaziyatga chiqib bordi, ammo yakuniy zarbaga kelganda bu holatdan foydalana olmadi. 64-daqiqaga kelib yana o'sha Hojimirzayev chiroyli pas bilan Joel Kojoni qulay pozitsiyaga chiqardi, ammo bu yerda Kojoga sovuqqonlik yetishmadi. 68-daqiqaga kelib bellashuvda hisob yana bir bor tenglashdi. Humoyim Mirzo Eminov bir harakat bilan Anvar Hojimirzayevni zarba yo'liga olib chiqdi. Vinger esa to'pni o'zidan biroz uzoqlashtirib yubordi, lekin so'nggi lahzada Hojimirzayev pas berishga ulgurdi. Uning bu mehnatini Kojo ko'kka sovurmadi va yana bir bor hisobni tenglashtiruvchi golni kiritdi. Shundan so'ng har ikkala jamoada ham bir qancha vaziyatlar vujudga keldi. Ba'zida darvozabonlar o'z jamoasi joniga oro kirdi, ba'zida esa hujumni yakunlashda omad yetishmadi. Yana ayrim holatlarda forvardlarga ozmuncha sovuqqonlik yetishmadi. Mazkur qarama-qarshilikdagi eng kulminatsion nuqta o'yinning oxirlariga kelib vujudga keldi. Qanotdan tezkor reyd orqali kirib borgan Xislat Xalilov OKMK himoyachilarini dog'da qoldirib, darvozabonning pastki burchagini aniq nishonga oldi va bellashuvga yakuniy hal qiluvchi nuqtani qo'ydi. Samarqandliklarning mazkur g'alabasidan so'ng OKMK Nasaf bilan tenglashib olish imkoniyatini qo'ldan boy berdi. Dinamo esa 3 ochkosi orqali xavfli zonadan yanada uzoqlashdi. Chempionlik uchun kurashayotgan Nasaf bu turda o'z uyida Qizilqum mehmoni bo'ldi. Sababi navoiyliklar uy uchrashuvlarini qarshida o'tkazmoqda. 3-daqiqadayoq ajdarlar raqib jarima maydonida xavfli vaziyat yaratdi. Stefan Kolovichning uzatmasini Sherzod Nasrullayev golga aylantirishi mumkin edi, biroq himoyachining zarbasiga aniqlik yetishmadi. Oradan biroz vaqt o'tib oltin izlovchilar ham xavfli hujumni uyushtirdi. Muhammad Ali G'iyosovning zarbasi Abduvohid Ne'matov ortiqcha qiyinchiliksiz egallab oldi. Birinchi bo'lim o'rtalariga kelib Nasaf bir kishi kam bo'lib qoldi. Ikkinchi davra oldidan qarshiliklar safiga kelib qo'shilgan Stefan Kolovich Davron Anvarovga qo'pol o'ynagani uchun maydondan chetlatildi. Bellashuvni boshqarib borayotgan Doston Rahmonov dastlab sariq bilan cheklandi, varni ko'rgach esa kartochkani qizilga almashtirdi. Berdiyev shogirdlari 10 kishi bo'lib qolganda ham hujum qilishdan to'xtamadi. 35-daqiqada burchakdan oshirib berilgan to'pni Oybek Bozorov Robert Ozos darvozasi tomon yo'lladi, biroq latviyalik kiper to'pni qaytardi. Shu tariqa jamoalar tanaffusga yo'l oldi. Ajdarlar 2-bo'limni ham juda yuqori temp bilan boshladi. 51-daqiqada Bozorovning burchak zarbasi amalga oshirishidan so'ng Akmal Mazgavoy o'tkir burchakdan zarba berib o'z amadani sinab ko'rdi, ammo yana Ozos o'z o'rnida. Mazgavoyning 72-daqiqada boshi bilan bergan zarbasi esa noaniq ketdi. 77-daqiqada Komilovning uzoq masofadan o'ta kuchli zarbasini Qizilqum posboni yana qaytardi. Uchrashuv finishiga yaqin esa qarshiliklar yarim himoyachisi Oybek Bozorov markaziy stadionni larzaga keltirdi. Tajribali futbolchi jarima maydonchasi tashqarisidan o'ta aniq va chiroyli zarba bilan raqib darvozasini ishg'ol qildi va hisobni ochdi. Bozorov bu zarbasi orqali hozircha 2-davraning eng chiroyli gollaridan biriga mualliflik qildi. Shu tariqa Nasaf ochkolar sonini 32-ga yetkazib oldi va chempionlik yo'ldagi muhim qadamlardan birini tashladi. Bundan tashqari ajdarlarning Olimpik bilan qoldirilgan o'yini ham bor.
Superliganing bu turida Andijon Bobur Arenada Surxonni qabul qildi. Yoz yomg'iri ostida kechgan bahsda uchar tulporlar uchib 2 hisobida g'alaba qozondi. Andijonlik muxlislar bellashuvda maydonga tush azati ko'zing qizil g'azabda deya yozilgan banner ko'tarishdi. 16-daqiqada Abdug'ofur Haydarov Eldor Atxamov qo'riqlayotgan darvozaning to'sinini poyladi. 23-daqiqada Jahongir Abdusalomovning qulay tarzdagi uzatmasidan so'ng Doston Tursunov hisobni ochdi. Shundan so'ng ham mehmonlar oldinga o'tishda va hujum qilishda davom etdi. 27-daqiqada Sunnat Abdulla Hamidjonovning kuchli zarbasi noaniq bo'lgan bo'lsa, 34-daqiqada Tursunovning ancha olisdan tepgan to'pini Burgutlar posboni qiyinchilik bilan qaytardi. Shu tariqa 1-45 daqiqalik mehmonlarning minimal hisobdagi g'alabasi bilan yakunlandi. Ikkinchi bo'lim ham Davletov shogirdlarining hujumlari bilan boshlangan bo'lsa, 63-daqiqada oradagi farq 2-taga yetdi. Asadbek Karimov o'ng qanotdan jarima maydonchasi ichiga qulay tarzda to'p uzatdi. Ushbu vaziyatda himoyachilarning uxlab qolishidan Abdug'ofur Haydarov foydalanib ketdi. Goldan so'ng Aleksandr Xamyakov, Bratola 3 futbolchi, Rustam Turdimurodov, Sardor Azimov va Damir Temirbekovlarni jangga tashladi. To'pga birinchi tegishidayoq Turdimurodov hisobni qisqartirishga yaqin keldi. O'zgarishlar o'zini oqladi deb bemalol aytsak bo'ladi. Sababi aynan yangilar maydonga tushgach Andijon hujumga o'tishni boshladi. 70-daqiqada burchak zarbasida Temirovning pasidan so'ng Turdimurodov Dilshod Yo'ldoshev darvozasini ishg'ol etdi. 1-2. Burgutlarning ikkinchi goli ham aynan burchak zarbasidan so'ng kiritildi. Ilhomjon Abdug'aniyev amalga oshirgan kornerni Vladimir Bubani golga aylantirdi va uchrashuvda muvozanatni tikladi. Qisqa vaqtda 2-ta gol qabul qilib olgan Surxon 80-daqiqada g'alaba to'pini kiritdi. Dastlab Jahongir Abdusalomovning bergan uzatmasidan so'ng Humoyun Sherbutayevning zarbasini Eldor Atxamov qaytardi. Qaytgan to'p esa Sunnatullo Hamidjonovga borib tushdi. 23 yoshli fullback bu vaziyatni golga aylantirib, jamoasining g'alaba to'piga mualliflik qildi. Shu tariqa Xamyakov shogirdlari OKMK va Bunyodkordan so'ng Surxondan ham mag'lubiyatga uchradi. Qarshida Qizilqumni yenggan uchar tulporlar esa bu turda ham o'z hisobiga 3 ochkoni yozdirib qo'yishga muvaffaq bo'ldi. Yana jarga qaytamiz. Superliganing 16-turdan o'rin olgan navbatdagi qiziqarli bellashuv Toshkentdagi Jar stadionida Paxtakor va Lokomotiv o'rtasida kechdi. Temiryo'lchilar xavfli zonadan uzoqlashish uchun borlarini berib maydonga tushgan bo'lsalar, sherlar avvalo Nasaf va Sug'diyonaga yetib olishlari, ikkinchidan esa ilk davradagi yirik hisobli mag'lubiyat uchun o'ziga xos revansh olish uchun maydonga chiqqan edi. Bellashuvning ilk daqiqalaridanoq Paxtakor tezkor hujumga o'tdi. Umarat Hamzoda garchi o'tkir burchak ostida bo'lishiga qaramasdan zarba yo'llashga ulgurdi. Ammo Suhrob Sultonov to'pni qaytarib yubordi. Qaytgan to'pga birinchi bo'lib yetib kelgan Dostonbek Hamdamov ham zarba yo'lladi. Biroq Sultonov yana o'z o'rnida. 8-daqiqaga kelib, tezkor qarshi hujumga o'tgan Paxtakor yana bir qulay imkoniyatga ega bo'ldi. Doniyor Abdumannopovning ajoyib pasidan so'ng Dragon Cheren deyarli ochiq qolgan darvozani ishg'ol eta olmadi. 15-daqiqada esa maydon markazidan ajoyib uzatma amalga oshirgan Shahzod Azmiddinov bu pas orqali Dostonbek Hamdamovni darvozabon bilan birga bir vaziyatga chiqarib yubordi. Ammo vinger bu vaziyatda shoshib qolib, darvoza zarba berib yubordi. Shu sababli Suhrob Sultonovga bu zarbani qaytarish ortiqcha muammo tug'dirmadi. Oradan biroz vaqt o'tib esa hisob ochildi. Sheriklari bilan chiroyli kombinatsiya uyushtirgan Abdumannopov yakuniy nuqtani ham chiroyli amalga oshirdi. 1-0. Birinchi goldan so'ng hali beri o'ziga kelib ulgurmagan Lokomotiv ikkinchi hujumning o'zidayoq yana to'p o'tkazib yubordi. Biroz avval bo'sh darvozani ishg'ol eta olmagan Dragon Cheren bu safar aybini to'liq yuvdi va hisobni ancha ishonchli ko'rinishga keltirdi. Shundan so'ng o'yin tempi biroz pasaydi. Ikkala jamoa ham o'z omadini asosan qarshi hujumlardan izlab ko'rishga harakat qildi. 1-45 daqiqalikdagi so'nggi xavfli vaziyat 41-daqiqaga kelib amalga oshirildi. Tezkor qarshi hujumga o'tib ketgan sherlar hisobni yirik ko'rinishga keltirishga yaqin keldi. Ammo so'nggi pallada Lokomotivning 27 raqamli futbolchisi Sobit Sindarov darvozaga kirib ketayotgan to'pni qaytarib yuborishga muvaffaq bo'ldi. Dastlabki bo'lim shu ko'rinishda yakunlandi. Ikkinchi taym boshida zaxiradan o'yinga qo'shilgan Lazizbek Mirzayev hisobni qisqartirishga bir necha bor yaqin keldi. Ammo har safar omad biroz yetishmadi. Mazkur qarama-qarshilikning 65-daqiqasiga kelib, hisob yirik ko'rinishga keldi. Yana o'sha Doniyor Abdumannopov o'zining dublini nishonlab bahsga deyarli yakun yasab qo'ydi. 80-daqiqaga kelib, temiryo'lchilarning 18 yoshli vingeri Lazizbek Mirzayev qanotdan tezkor kirib borib, sherigini to'p bilan ta'minladi. O'ta qulay imkoniyatni esa Sardor Abdunabiyev ko'kka savurmadi va hisobni bittaga bo'lsa-da qisqartirdi. 90+4-daqiqa o'tib borayotgan bir pallada sherlar tabloda yana yirik ko'rinishli hisobni vujudga keltirishlari mumkin edi. Ammo Ulug'bek Hoshimovning zarbasiga biroz omad yetishmadi. Shu bilan mazkur o'yin ham o'z nihoyasiga yetdi. Paxtakor navbatdagi 3 ochkosi evaziga chempionlik uchun kurashishni davom ettirayotgan bo'lsa, Lokomotiv yana bir bora Pro Liga uchun dadil odimlamoqda. Turning so'nggi uchrashuvi Namanganda bo'lib o'tdi. Navbahor o'z uyida Bunyodkorni qabul qildi. و
va kutilmaganda demasak ham bo'ladi, ochko yo'qotdi. Uchrashuv 0-1 bilan boshlandi. Qaldirg'ochlar sardori Timurxo'ja Abduxoliqovning ajoyib pasidan so'ng Andriy Filipovich Sanjar Quvatovning yaqin burchagiga aniq zarba yo'llab hisobni ochdi. Ushbu vaziyatda namanganlik muxlislar uchun O'tkir Yusupovning qadri bilindi. 16-daqiqada esa o'sha kreativ Jamshid Iskandarov hisobni tenglashtirdi. 30 yoshli maestro burchakdan to'pni darvozaga to'g'ri yo'llab qo'ya qoldi. Ushbu vaziyatda rikoshet bo'ldi deyishingiz mumkin, biroq to'p Nikobadzening boshiga tegmagandi. Goldan so'ng ham lochinlar hujumga zo'r berishda davom etdi. 22-daqiqada Seva Shaqnazariyning olisdan tepgan to'pi ancha noaniq ketgan bo'lsa, eronlik futbolchining 1 daqiqa o'tib tepgan zarbasini Marin Lyubich qaytardi. 29-daqiqada Iskandarovning 14-chi hududdan tepgan to'pi darvoza to'sini yuqorisidan o'tib ketdi. 33-daqiqada esa uchrashuvda faol bo'lib turgan Haqnazari Iskandarov tandemi chap qanotdan ajoyib tarzda yorib kirdi va to'pni Ismoilov ko'zatdi. 77-raqamli futbolchining zarbasiga himoyachilar o'z vaqtida blok qo'yishni uddalashdi. 37-daqiqada esa mehmon himoyachilarining xatosidan so'ng yana o'sha Siyavash zarba berdi. Biroq Lyubich yana bir bor o'zini ko'rsata oldi. Shu tariqa jamoalar 1-1 hisobi bilan tanaffusga yo'l oldi. 2-bo'limning 53-daqiqasida Filip Ivanovich jarima maydonchasi ichida Andriy Filipovichga nisbatan qo'pol o'ynadi. Bosh hakam Sultan Murod Abdurahmonov vaziyatni varda ko'rdi va penalti belgiladi. 11 metrli jarima zarbasini Timurxo'ja Abduxoliqov golga aylantirdi. 1-2. 63-daqiqada Bunyodkor bir kishi kam bo'lib qoldi. Bobirbek Yuldoshev Iskandarovni qo'pollik evaziga to'xtatib qoldi. Abdurahmonov bar tekshiruvidan so'ng Yuldoshevga qizil kartochka ko'rsatib maydondan chetlatdi. Nabahor esa hujum qilishni davom ettirdi. Sayfiyevning uzatmasidan so'ng Nikobadze yaqin masofadan noaniq zarba bergan bo'lsa, Iskandarov yo'llagan pushka ham noaniq bo'ldi. Referi o'yinga naqd 12 daqiqa qo'shib berdi. Qo'shib berilgan daqiqalar to'liqligicha Lyubich darvozasi yonida kechdi. Ketma-ket hujumlar o'z samarasini berdi. 90+7-daqiqada toshkentliklar jarima maydonchasi ichida Georgiy Nikobadzega nisbatan qo'pollik ishlatildi va hakam penalti belgiladi. Ushbu vaziyatni lochinlar sardori Iskandarov sovuqqonlik bilan amalga oshirib hisobni tenglashtirdi. Bellashuv shu tariqa o'z poyoniga yetdi. Nabahor endi ham chempionlik uyoqda tursin, sovrinli o'rinlardan ham umidini uzsa bo'laveradi. Qaldirg'ochlar esa muhim ochkolar hisobiga xavfli zonadan uzoqlashishga harakat qilmoqda. Mana, yaqin daqiqalar ichida Superliga 16-chi turning e'tiborga molik vaziyatlarini muhokama qildik. Endi navbat gollar beshligiga. Ketdik. Gollar top 5ligini paxtakor futbolchisi Doniyor Abdumannopov ochib beradi. Aslini olganda Winger shu kuni ham o'yinning ham jamoasining eng yaxshi futbolchisiga aylandi. Gol urishdan tashqari ancha faol harakatlari bilan alohida ajralib turdi. Uning Lokomotiv darvozasiga kiritgan ikkinchi to'pi esa shunchaki ajoyib hujumning xuddi shunday mantiqiy yakuni bo'ldi deya ayta olamiz. Bu yerda Hojiakbar Alijonovni alohida e'tirof etish darkor. Salkam 1 yil katta futboldan chetda qolgan futbolchi maydonga qaytishni shunchalar sog'ingan ekanki, har bir o'yinda foydali harakat qilib kamida 5-6 marta xavfli vaziyat yaratmoqda. Xullas, Abdumannopovning bu golni reytingimizning 5-chi o'rniga loyiq ko'rdik. Navbatdagi eng chiroyli gol Jamshid Iskandarovga tegishli. Futbolchi Bunyodkor bilan bahsda ham terma jamoa uchun ham klub uchun o'zining naqadar kerakli ekanligini yana bir karra isbotladi. U Qaldirg'ochlarga qarshi o'yinda asosiy qutqaruvchi bo'lish bilan birga 1-chi bo'limda hisobni tenglashtiruvchi golga mualliflik qildi. Aytish mumkinki, maestro bu gol orqali hali hamon formada ekanligini barchaga ko'rsatib qo'ydi. Gollar beshligimizning sovrinli o'rnini Islat Halilov ochib beradi. Bu futbolchi Vadim Abramov qolosida yanada universalroq va hujumkorroq bo'lib bormoqda. Garchi asosan zaxiradan o'yinlarga tushayotgan bo'lsa-da, jamoaga naf tegish borasida qolgan jamoadoshlari bilan teng-teng mehnat qilmoqda. Halilovning so'nggi soniyalarda kiritgan bu goli jamoasiga 3 ochko keltirdi va xavfli zonalardan yanada uzoqlashtirdi. Reytingimizning 2-chi o'rnini Dinamo'ning braziliyalik legioneri Jorani Ferreira band qildi. OKMK bilan kechgan bahsning yana bir qahramoni o'sha bellashuvda jismonan ham kuchli ekanligini ko'rsatib berdi. U to'p uchun bellashuvda raqib futbolchisini 1 yilga qo'yish orqali dog'da qoldirdi va uzoqdan mana shunday chiroyli to'p kiritdi. Butun o'yin davomida faol xatti-harakatlari evaziga jamoasining o'ta muhim g'alabasiga ham o'z hissasini qo'shdi va nihoyat reytingimizning eng yuqori o'rniga ham yetib keldik. Ochig'i qolgan gollarga hurmat saqlagan holda aytishimiz mumkinki, bu pog'onaga Oybek Bozorovning mana bu shedevridan boshqa golni qo'ya olmasdik. Hisob ochilmagan va bu yog'iga durrangga qarab ketayotganda kiritilgan bu gol barchasini o'zgartirib yubordi. Pas ham uning ijrosi ham shunchaki mukammal amalga oshirildi. Bir so'z bilan aytganda, oy golini Oybek kiritdi.